assalomu alaykum hammaga soe xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam mazali va to'yimli nonushta tayyorlaymiz bu nonushtamiz tez va anson tayyor bo'ladi endi nonushtamizni tayyorlashni boshlaymiz tuxumimizni qaynatib olamiz faqat yetti minut qaynatamiz undan ko'p qaynatb yomaiz va bizaga sir kerak bo'ladi sirimiz erigan bo'lishi kerak bu yerda man mozarella sirini ishlatganman qirg'ichdan o'tkazib olamiz agar tayyor qirg'ichdan o'tkazilgan bo'lsa undan ham yaxshi 100 gram bu yerda manda yuz gramm sir endi bu sirimizni alohida idishga olib qo'yib turamiz endi bizaga qizil bulg'ori qalampiri kerak bo'ladi to'rtburchak shakl smonda to'g'rab olamiz bulg'ori qalampirini ham to'g'rab bo'lganimizdan keyin alohida idishga solib qo'yib turamiz va qolganlarini ham xuddi shunaqa to'g'rab olamiz bu yerda manda pomidori ikki dona ikki dona pomidorni parya paryea qilib kesib olamiz bizaga endi ko'k piyoz kerak bo'ladi 2-3 dona uni ham maydaroq qilib to'ravaramiz, juda ham mayda qilib tashamaymiz. mana shunaqa qilib to'g'rab olamiz endi bizaga 5 ta bi tuxum işte kerak bo'ladi mana ko'rib turganingizda 7 minutda ichi juda ham pishib ketmagan shunaqa pishish kerak bizaga ham pishirib yormaymiz ichini mana shunaqa qilib o'rtasidan kesib to'g'irlab olamiz endi bizaga saryog' kerak bo'ladi saryog'imizni skavorodkaga saryo qo'yib eritiboramiz mana saryog'larimiz ham erib qoldi endi to'g'ragan qizil bulg'ori qalampirimizni solamiz judayam qattiq qovurib yuormaymiz sal ozgina qovuramiz e, taxminan bir minutcha keyin ikkita to'g'ragan pomidorchalarimizni ustidan terib chiqib olamiz endi qaynatilgan tuxumlarimizni mana shunaqa qilib qo'yib chiqamiz har bitta pomidorning ustiga mana qo'yib bo'ldik endi buni ustiga to'g'ragan ko'k piyozimizni, agarda xohlasanglar har xil solsanlar ham bo'laveradi mazasi yana ham mazali bo'lib chiqadi agarda rayhon bo'lsa undan ham zo'r va ozgina tabiga ko'ra tuz sepamiz va qora muruchdan sepib bu yerda. endi qirg'ichdan o'tqazgan sirimizni ustiga sepib chiqamiz har bir ta tuxumni ustiga ozginchadan qilib bu nonishtamiz juda ham tez tayyor bo'ladi taxminan 5 minut o'n minut vaqtimiz ketadi to tayyorlanishi bilan qo'shib oladigan bo'lsak endi ustini 2-3 minutga yopb qo'yamiz ham ko'p dimlab omaymiz bo'lmasam sabzavotlarimiz ezilib ketadi mana nonishtamiz ham tayyor bo'ldi pishdi Juda ham chiroyli bo'lib pishib chiqqan sizlarga ham tavsiya qilaman qilib ko'rishinglarni mana endi dasturxon stol ustiga tortsak ham bo'ladi tarelkalarimizga solamiz o'zimiz xohlagancha solib bezab bersak bo'ladi mana ichini ko'rinishi juda ham mazali va zo'r bo'lib chiqqan aytib o'tganimdek rayhon bo'lsa yana ham mazasi zo'r bo'lib chiqadi agarda videomiz yoqqan bo'lsa obuna bo'lishni unutmang va like bosishni sog' bo'linglar